aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ecademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz keling bu darsimizda biz sizlar bilan xitoy yuani hamda aqsh dollari o'rtasidagi valyuta kursining erkin suzuvchan bo'lishi xitoy iqtisodiyotiga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin ekanligi haqida gaplashamiz avvalgi darslardan bizga ma'lumki xitoy davlati o'zining valyutasini sun'iy ravishda zaif holatda ushlab turgan holda eksport hajmini oshirishga harakat qilmoqda haqiqatda esa xitoy yuani hozircha kuchliroq ko'rinishga ega aqsh dollari esa nisbatan zaifroq aslini olganda xitoyliklar o'z valyutasining aqsh dollariga nisbatan sekin asta kuchayib borishiga yo'l qo'yib beradi lekin umumiy olib qaralganda ular joriy kursni saqlab turishga intiladi xo'p agarda xitoy o'z valyutasini aqsh dollarga nisbatan erkin o'zgaruvchan bo'lishiga yo'l qo'yib bersa nimalar yuz berishi mumkin keling hozir shularni ko'rib chiqamiz biz oldingi darslarda guvohi bo'ldikki agarda xitoy o'z valyutasini zaif holatda ushlab tursa ushbu holat xitoy mahsulotlarining eksport hajmini oshiradi chunki xitoy tovarlari aqshda arzon bo'ladi va unga bo'lgan talab ham oshadi ana endi agarda xitoy hukumati yuan kursini erkin qo'yib yuborsa va uni kuchli bo'lishiga yo'l qo'yib bersa bu vaziyatda yuan valyutasi qimmatlashadi natijada xitoy tovarlariga bo'lgan talab ham kamayib ketadi shunday ekan valyuta kursining erkin harakat qilishi natijasida xitoyda eksport hajmi tushib ketadi keling buni yozib qo'yaylik demak xitoyda eksport hajmi pasayadi eksport pasayib ketadi ya'ni eksport hajmi kamayadi endi agarda eksport hajmi kamayib ketgan bo'lsa bu o'z navbatida xitoydagi ishlab chiqarishning ham kam kamayib ketishiga sababchi bo'ladi buning ortidan esa xitoy iqtisodiyoti ham sekinlashadi keling buni yozib qo'yaylik demak xitoyda iqtisodiyot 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 sekinlashadi sekinlashadi iqtisodiyot sekinlashadi bu yerda biz sekinlashish deganda keskin pasayishni emas balki nisbatan sekinlashuvni nazarda tutayapmiz aytaylik hozirda xitoyning iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichi ikki xonalik raqamlardan iborat bo'lsa endi bu ko'rsatkich bir xonalik raqamlarga aylanishi mumkin masalan to'rt yoki besh foiz atrofida o'sish kuzatilsa ham bu aslida jahon iqtisodiyotida juda yaxshi o'sish ko'rsatkichi hisoblanadi xo'p ana endi boshqa ko'rsatkichlarga qaraydigan bo'lsak agarda xitoy valyutasi kuchli bo'lsa bu xitoyda inflyatsiya yuzaga kelishining oldini oladi ya'ni inflyatsiya pasayadi keling buni yozib qo'yaylik demak inflyatsiya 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 pasayadi ya'ni inflyatsiya ko'rsatkichi tushadi masalan faraz qilaylik agarda xitoyda valyutani zaif ushlab turilishi natijasida inflyatsiya ko'rsatkichi 10% bo'lgan bo'lsa endi valyuta erkin qo'yib yuborilgach bu ko'rsatkichlar 5 yoki 6% ga teng bo'lishi mumkin ana endi inflyatsiyaning bunday ko'rinishi ya'ni pasayib ketishi xitoyning import qilish imkoniyatlarini oshiradi chunki endi import tovarlar xitoy uchun arzon bo'lib qoladi va albatta bu muhim hisoblanadi sababi xitoyliklar uchun import tovarlar muhim ahamiyat kasb etishi mumkin ayniqsa shunday tovarlardan biri bu neft mahsulotidir demak xitoy uchun muhim tovarlardan biri bu neft demak xitoyda inflyatsiya pasaysa neftning narxi ham arzonlashadi xo'sh endi umumiy olib qaralganda ushbu vaziyat xitoydagi ishlab chiqarish sanoatiga qanday ta'sir qiladi keling buni yozib qo'yaylik ishlab ishlab chiqarish ishlab chiqarish biz bilamizki xitoy valyutasining zaiflashuvi xitoydagi eksportni oshiradi bu esa o'z navbatida xitoydagi ishlab chiqarishni rag'batlantiradi xo'p agarda xitoy valyutasi kuchayib borsa bu yerda ishlab chiqarish sanoati pasayadimi hamda ishlab chiqarish bazalari yana yevropaga ya yoki aqshga qaytishi mumkinmi menimcha yo'q sababi g'arbda ishchi kuchi xitoydagi kabi arzon emas shuning uchun xitoyda ishlab chiqarish pasayishi mumkin lekin bu batamom to'xtab qoladi degani emas biroq bu yerda xitoy bilan raqobat qila olishi mumkin bo'lgan boshqa davlatlar ham bor masalan hindiston yoki lotin amerikasi davlatlari shular jumlasidan chunki ularda garchi infratuzilma xitoydagi kabi bo'lmasa ham arzon ishchi kuchi mavjud bu esa ularga xitoy bilan raqobat qila olish imkoniyatini yaratib beradi